Bugün sizler için az yelke muskullarını katta chiroyli qilishni, qanaqa operatsiyani bajarishni, to'g'ri bajarishni ko'rsatib o'tamiz. Masalan, mana shu smita trenajyorda shunda yelkaga qanaqa ishlanadi, shuni ko'rsatib o'taman. Masalan, ko'pchilik mana shu shirok ushlab ishlaydi, o'ylaydiki, agar shirok ushlasam, yelkam keng bo'ladi, o'ylaydi. Bu noto'g'ri fikr. Shirok ushlasa yelka keng bo'lmaydi. To'g'ri ushlasangiz yelka katta bo'ladi. Bunaqa holatda trama olish mumkin. Shu mana shu kichkina holatda, ya'ni qo'lni tirsagi bilan ushlab turgan mushti mana shu burchak ostida kesish kerak. To'g'ri turish kerak. Va boshlanadi. Tushayotganda mana bosh orqasiga tushadigan operatsiya bu. Bosh orqasigacha mana bu yergacha tushib ketmaydi dakansa. Mana bu yergacha tushsa, shu travma olish ehtimoli ko'payadi yelkada. Shuning uchun mana shu yergacha quloqdan ozgina pastroq holatga tushadi. Dakansa ham ko'tarilmaydi. Mana ko'tarilganda agar dakansa ko'tarilsa, plecho muskullari o'chib, bitsepsga o'tadi. Qo'l muskullari ishga tushadi. Shuning uchun faqat plecho ishlash uchun yarimta, ya'ni quloq pastigacha tushib, ko'tarilayotganda mana shu tarafda ko'tariladi. Sekin ishlanadi. Xuddi mana shu holatda. Mana shunda yelka chiroyli. Bu emin yelkaning o'rtasiga va oldi qismiga, ya'ni srednyi va передні muskullarga beradi. Ko'pchilik og'ir vestga ishlaydi desak, haddan ziyod og'ir vestda ishlaydi. Og'ir vestda ishla degani siz o'zingiz ko'tarib biladigan darajadan tashqari vestda ishlash degani emas. O'zingizni rabochiy vestingizni bilib olingda. Masalan, shu vest olganingizda eng kamida 10 ta ishlab biladigan vestingiz sizni rabochiy vest hisoblanadi. Og'ir vest degani o'sha siz uchun. Undan boshqa ketigan deb orqangizga strahovkani qo'yib, siz ham mazor qilsangiz odam ko'targan qo'yasiz yo'q. Yelkan katta bo'lishi uchun gap rabochiy vestda ko'proq ishlash kerak.